Demak, darsimizda bugungi temamizni yana o'sha writing taskga davom ettiramiz. Yana bir marta aytaman, writingni rivojlantirish yo'li bitta любой skill. Speaking ham taalluqli, writing ham taalluqli, reading and listening, everything. It is related to every skill. In order to improve your skill in anything, like whether it's reading or it's writing or it's speaking or even it's listening, you need to do that thing a lot. So only by watching the videos that I'm uploading on a Telegram channel or only by participating in our online lessons, you are not going to improve your writing skills. You may know some skills, you may get to know how to write, but if you don't start writing, you will stay the same. Okay, so many of you, I'm not going to say each of your name. I can say that some of you are like Abbas, Abrar, Eldar. They are participating very actively. Bu o'quvchilar juda ham aktivni, mana bu aytayotgan odamlar juda ham aktivni. Mana kecha ham kechki payt report tashinglar. Men bu masala bo'yicha Zoom ga taalluqli bo'lgan news bo'yicha tashladim. Zoom bizani hozirgi hayotimizda bo'lib turibdi. Sizlar bilan через Zoom orqali gaplashamiz. Zoomga taalluqli bo'lgan muammolar muhokama qilingan news bor ekan. O'shani tashlab yubordim. Sizlar report yozishinglar kerak edi. Juda ko'plaringlar просто ignore knopkasini bosib yubordinglar yoki yozmadinglar. Baraka topinglar. Yana bir marta aytaman, xato bo'lsa ham, qiyin bo'lsa ham yozmasanglar, sizlar rivojlanmaysizlar. Yozishinglar kerak, o'tirib yozishinglar kerak. It's better to write on a piece of paper, but it would be better for me to check if you type it. Okay, so I don't care if you write it on a piece of paper or then you can type it. You can do it in two ways. You can first write it on a piece of paper, then you will transfer your answers to the electronic version. We're going to continue by writing. As I said, you have to do a lot of writing. Just by doing a lot of writing, you can improve your writing skills. To'xtamasdan yozamiz. Hammani aytaman-ku, kimlardir yozyapti, kimlardir yozmayapti. Buni men videolar qilgim kelmayapti, lekin hammanglar yozishinglar shart. Tezroq harakat qilib yozishni boshlamasanglar, bu nima deydi? U yozish writing skillinglar o'zidan o'zi rivojlanib qolmaydi. O'shaning uchun sizlardan katta iltimos. Menda ancha urinishdan so'ng kirmadi. Yana harakat qilib ko'ring. So today we're going to study idea generation. Idea generation nima degani edi? Fikrlarni generatsiya qilish, ya'ni fikr parol bilan kirib ko'raman. Login parol bilan kirib ko'raman. Shunaqami? Buni tashladim-ku. Login parol. Mana bu dashmaylar. Boshqasiga kirib yurmaylar. Mana mashinaga kirishinglar kerak. 395, 345, 456. 590. Xo'p, idea generation. Demak, juda ko'plaringizda IELTS writing ga kelganida haligacha muammo bo'ladi. Muammo bo'ladi nimadaki, fikr, g'oya keltirib chiqarish yoki o'sha fikrni rivojlantirishga menda kallam ishlamayapti yoki fikr kelmayapti, nima yozishni bilmayapman, qanaqa yozishni bilmayapman degan savollar bo'ladi. Demak, shu
momentlarni ko'rib chiqamiz va qanaqa qilib buni yaxshilash, qanaqa qilib yaxshi tarafga o'zgartirish mumkinligini siz bilan bugun harakat qilamiz ko'rib chiqishga. Hamma meni eshitayotgan bo'lsa, muammolar bo'lmayotgan bo'lsa, bitta chat boxga plyus yozib yuboramiz va men boshlayveraman. Okay, juda yaxshi. So, kimlardir baribir yozmayapti, iltimos, hamma Marjonni, hamma kimlar bor yana? Hamma yaxshi. Yozinglar, чтобы men bilib turay. Обязательно men o'tgan darsda sizlar bilan aktivniy dars qilishga harakat qildim. Ya'ni aktivniy dars qilish degandaki, men sizlarga dars berayotgan narsani sizlar eshitib turib, sizlar ishlashingiz kerak. Обязательно har doim qo'lingizda ruchka daftar, qog'oz bo'lishi shart. Demak, bugun ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladigan narsalar bu idea generation. Ya'ni idea generation test qilamiz sizlar bilan. Test tugadi, shu onlayn bo'ladi hamma narsa. Keyin demo versiyani ko'rib chiqamiz. Qanaqa qilib o'sha savol beriladi va ularni sizlar bilan demo qilamiz. Checklist how to evaluate your own essay. Ya'ni men sizlar bilan IELTS ekzamen paytida sizlar bilan birga bo'lmayman. Qanaqa qilib sizlar o'zingizlarni tekshirish mumkin bo'lgan skilllarni o'rgatishga harakat qilaman bugun sizlar bilan. Demak, how to evaluate your own essay. Evaluate degani baholash. Ya'ni checklist how to evaluate your essay. Attempt question degani savollarga ya'ni qanaqa qilib yondashish masalalarni hammasini ko'rib chiqamiz. Demak, qaranglar. Idea generation muammo bo'ladigan masala sabablaridan bittasi. Bular hammasini yana bitta oxirida ko'rib chiqamiz. Davlat tez darsga o'tamiz. Demak, birinchi savolimizga qaranglar. Question savol berilyapti. In many cities more people are living alone. Why is this the case? I'll repeat the question again. In many cities more people are living alone. Why is this the case? But is it a positive or negative development? Mana shu IELTS Writing Task 2 deb tasavvur qilamiz. Sizlarga berilgan bu savol. In many cities more people are living alone. Why is this the case? Is it a positive or negative development? Endi qaranglar. Sizlar hozir sizlardan iltimosim, men bu savolga ahamiyat bermaysizlar. Qizilda qilib qo'yganimga is it a positive or negative development degan savol joyiga ahamiyat bermaysizlar. Bu multiple question, ya'ni double question essay bo'lyapti. Ko'rasizlar, ikkita savol beryapti sizlarga. Birinchisi why is this the case? Ikkinchisi is it a positive or negative development? Ikkita savol beryapti. Davlat bitta savolni birinchi sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Why is this the case? Is this the case? Ya'ni hammaga savol tushunarli. In many cities more people are living alone. Why is this the case? Nimaga bu shunaqa? Juda ko'plab shaharlarda odamlar yakka yashashyapti, ya'ni bitta o'zi yashayapti. Nimaga bu shunaqa? Demak, sizlar o'zingizlarni variantlaringlarni berasizlar. Tegida boshqa variantlarni ko'rib chiqqan holatim bor. Demak, sizlar o'zingizlarni menga variantlaringlarni hozir tashlaysizlar. Mana живойda men sizlarga 1-2 minut vaqt beraman. Tashlayveringlar, o'ylab yozinglar. In many cities more people are living alone. Why is this the case? Faqat why degan savolga javob bersanglar, masalan, sababini, faqat sabablarni yozinglar. Nima sabab bo'lishi mumkin? Odamlar bitta o'zi yashayotgani, ko'p shaharlarda bitta o'zi yashayotgani uchun. Shoshilmasdan savolga yaxshilab qarab ahamiyat berasizlar va o'zingizlarning fikringizni berasizlar. Nimaga odamlar ko'plab shaharlarda bir o'zi yashayapti? But you should answer in English, okay? Yozamiz. Bolalar, qo'yib qolib qoldinglarmi bular?
Savol berdim hammalarga. Eldor, agar siz yaqinda kirgan bo'lsangiz, demak, IELTS. To'liq anaqa yozishingiz kerak emas, faqat fikr bersanglar ham bo'ladi. Masalan, because of demak, faqat bitta fikr o'zini bersanglar bo'ladi. Men hozir sizlarga yordam berib qo'ygim kelayotgani yo'q. Sizlar o'zinglar, some believe that they can make their own decision when which can help with in turn making them more successful in future. Hop, qisqa qilib aytganda nima? Qisqa qilib aytganda independence-mi? Independence demoqchimisiz, Abror? Because they bo'ldi. Demak, independence. Hop, because there are a lot of students from another regions. Nima degani u? Studying purpose-mi? Studying purpose-mi? Ya'ni o'qish maqsadi demoqchisiz, to'g'rimi? Because the big contribute and more and for one person it's hard or they don't need they tribute. Tak, sizlar yana bir marta aytaman, yozayotgan g'oyalarni asosiysi buni faqat sizlar tushunishinglar emas, zamonaviy tushunishi kerak degan narsani oldingi maqsad qo'yib olinglar. Demak, siz yozayotgan, hozir mana Abbos yozayotgan, they big tribute and for one person it's hard and they don't ma to'g'risini aytsam sizni javobingizni nimaligini tushunganim yo'q. Sabab nimaga insonlar oddiyroq bo'lishga harakat qilinglar, oddiyroq g'ayritabiiy narsalarni o'ylab topishga harakat qilmanglar, oddiyroq. Nimaga insonlar bir o'zi juda ko'plab shaharlarda bir o'zi yagona yakka bo'lib yashayapti? Nima sabab bo'lishi mumkin shu narsaga? Oddiyroq qaranglar savollarga. Because they are trying to spend more own time for themselves. They want a lonely life. The Sultan. They want to be independent. Okay, independence so'zini yozdik. They want a lonely life. Okay. Some believe that they can make their own decision because there's independence to be most students to be their children, yes, because they are trying to spend more time. Okay, for career degan javob ham bo'ladi. Demak, for career deganda ya'ni ish maqsadida kelganlar. Hop, students qo'ydik, for career qildik. O'ylaymiz, yana nima fikrlar? Bolalar, writing bu faqat meni gapirishim bilan emas. Sizlar o'zingizlarning fikrlaringlarni chiqarishga harakat qiling. Yozaveringlar, farqi yo'q. Men bular ikki sizga bir, sizga yarim baho deb aytmayman. Because they like life alone and they was kindness. Xatolar juda ko'p. Nima demoqchi bo'lganingizni taxminan tushundim-ku, lekin xatolar bilan yozgansiz. Abbos, iloji boricha chat boxga yozsak yaxshi bo'ladi. Mayli, bu yerda ham yozsanglar, men unga ham qarshiligim yo'q. Farqi ikkala joyda ham ishlayveramiz. Xo'p. Yana nima? Savol ko'rsatib qo'ying Kozim aka. Savol mana. In many cities, more people are living alone. In many cities, people are living alone. Why is this the case? Mana savol davomi, lekin bunga hozir ahamiyat bermaysizlar. Bunisiga. Shoshmasdan yetarli vaqt ajratinglar analiz qilishga. Men sizlarga yana bir muddat aytaman. Savol bo'lib yozib ketish kerak emas. Sizlarni maqsadinglar savolni yaxshilab analiz qilib, fikr, g'oyalarni yig'ib olish. Keyin bemalol baza qilib yozamiz. In many cities, people are living alone. More people are living alone. Why is this the case? Similarly, people want to grow without anyone. Okay, so they want to have independence. Again, I guess, yes. They want a lonely life, their free space, their own space. For this is comfort for them. It's comfortable. Yeah.
comfortable, right? The city, people in the cities yozasiz, people do not know even who live in the next door, and personal relationship, not personal relationship, neighborhood. Aha. Demak, qarang. Xo'p, siz Abror fikr beryapsiz-ku, nimaga, mana sababini ayting menga. Why deb savol beryapsiz. Why is this the case? Personal relationship, neighborhood, deyapsiz, bu nima aloqasi bor? Why degan savolga. Why degan savolga javob bering. They want to make their future themselves. Good answer. Want to make their future themselves. Okay, build their future. Savolga aniq tushunishinglar kerak. Mana sizlar bilan hozir shu paytgacha o'rgatganimdagi muammo nima deb sizlar ideyani, g'oyani qatdan generatsiya qilishni bilmayotganinglarning sababi sizlar savolni yaxshilab tushunmayapsizlar. Bu bir. Ikkinchidan, sizlar generatsiya qilishlarni yana bir dars davomida yana o'rgataman sizlarga. Qanaqa qilib ideya generatsiya qilinadi. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hop, manimcha Oybekda muammo ovoz bilan bo'lyapti. Hop. Davom etamiz. For no distracted. Aha. Not to be distracted. Not to be distracted. Bezovta bo'lmaslik uchun, bezovta qilinmaslik uchun. Not to be distracted deyiladi. Okay? Jamshidga yozdim. Comfortable lifestyle. Comfortable lifestyle. Juda yaxshi. Rahmat. Sizlarga hammangizga rahmat. Qatnashganinglar uchun, qatnashmaganinglar uchun ham rahmat. Qatnashinglar. Qatnashmasanglar, bu sizlar rivojlanmaysizlar, baraka topinglar. Nima fikr bo'lsa yozaveringlar. They don't want child or partner. Okay, they don't want. So qaranglar, sizlar bitta javobni o'zini atrofida, independence atrofida aralashib yuribsizlar. They don't want child or partner. Tushunarli? Endi xohlamagan sababini so'rayapti. Why? Most of elder people live alone because the children want to live alone. Their children want to live alone, or they want to live alone without children. Okay. Hop, yaxshi. Tak, xatolar, bu xatolar mayli, qo'rqmasdan yozaveringlar, xatolarni to'g'rilang. Demak, Kozimga mana fikrim yuqorida qolib ketdi. Biror. In the city, people work much more. They have not free time. Hop, uni javobga nima aloqasi bor? In the city, people live alone because they in the city people work much more. They have not free time. Hop, vaqtiga free time yo'qligi alone yashash uchun nima sabab bo'lyapti? Vaqti yo'qligi bilan nima aloqasi bor? Masalan, odam bo'lsa ham ishdan keyin kelib o'sha odamlar bilan birga yashayversa bo'ladi-ku. Faqat ishni o'ylaydi. Working purpose, ya'ni study purpose boy working purpose. Yaxshi, bo'ldi. Hozir shu yerda to'xtatamiz. Sizlarga mana variantlarni beraman. Qarang, sizlar konkretni javob berishinglar kerak. Mana sizlarga variantlar. Variantlarni deliberately ikkita gruppaga bo'ldim. Deliberately degani maqsadli ikkita gruppaga bo'lganman. Demak, birinchi maqsadi independent, ya'ni independent degani o'zingiz tushunasizlar, independence xohlayotgan, or their room little. Okay. Privacy degani xususiylikda, o'zini, privacy degani boshqalarga nisbatan o'zini faqat o'zini narsalari bilan yashagisi kelayotgan odamlar bo'lishi mumkin. Stay away from family. Familydan uzoqroq. Stay away from family. Keyingisi freedom. Ya'ni freedom bilasizlar, ozodlik. Focus, ya'ni
fokusировать, ya'ni odamni diqqatni jamlash. Ya'ni bitta gruppaga men independent, privacy, stay away from family, freedom, focus qo'shdim. Ikkinchi gruppa job, ya'ni ish, study, o'qish maqsadi, opportunities, возможностьlar, ya'ni har xil imkoniyatlar, health and education, sog'liq va education, ya'ni o'qishga bog'liq bo'lgan, ya'ni bu ham boyagi study bilan почти bir xil, va service, ya'ni yakka yashagan holatda service, ya'ni you can get some service from different sources like a delivery service, washing service. Bir xil odamga o'zi ish qilmasdan birovga qildirish yaxshi ko'radi, ya'ni service holatni ko'rib chiqilyapti. Endi qarang, mana sizlarga ikkita gruppaga bo'ldim. Nima deb o'ylaysizlar? Yani savolni mana yana bir marta ko'ramiz. In many cases, in many cities, more people are living alone. Why is this the case? Savolni yana bir marta ko'rsataman. Mana savol, mana ikkita gruppa javoblar. Endi sizlarning fikringlar. Qaysi gruppadagi javoblar savolga taalluqliroq, ko'proq taalluqli? Gruppa 1mi yoki gruppa 2mi? Ovoz beramiz. Prosta 1 yoki 2 deb yozaverasizlar comment boxga. Sultonmurod 1. In many cities, more people are living alone. Why is this the case? Group 1, independent, privacy, stay away from family, freedom, focus. Group 2, job, study opportunities, health and education, service. Group 2. Hop, hamma javob bersin. Hop, Marjon 2, Eldor 1, Jamshid. Tak. Yana bir marta qaytaraman. Qaysi gruppadagi savollar bu javobga to'g'riroq keladi? Ya'ni hozirgi holatdagi javoblarga qaraganda 2 ga ko'proq ovoz berilyapti. Hop, demak, qaranglar. Hozir mana menimcha bu hamma joyda har xil, ba'zi joyda 1, ba'zida 2. 1. Hop, почти 50 ga 50 bo'ldi. Endi qaranglar, javobni men sizlarga aytaman. Javobi to'g'ri javob birinchi gruppa to'g'ri bo'ladi. Demak, group 1 is correct. Okay, so nimaga group 1 is correct? I will tell you why. Qaranglar, savol sizlar diqqat bilan savolga ahamiyat berishni o'rganinglar. Savolni o'qiyotganingizda savolni sizlar o'zingizga birinchi osonroq qilinglar. Qaranglar. In many cities, more people are living alone. Why is this the case? Savolni o'zingizga to'g'rilash uchun sizlar prosta mana bunaqa desanglar bo'ladi. Why are people, kimdir mikrofonni iltimos o'chirib qo'yamiz. Why are people living alone in many cities? Savolni sizlar osonlashtirishingiz kerak. Why are people living alone in many cities? Hozir sizlar ko'p yil adashtirgan narsa, sizlar nimalarga ahamiyat bergansizlar? Qaranglar. Cities, living alone. Why? Sizlar savolga sal boshqacharoq yondashgansizlar. Savolga yondashish kerakligi sizlarga why are people living alone? Why are people living alone degan savolga javob berishinglar kerak. Qaranglar, nimaga birinchi guruh, ikkinchi gruppaga farqli o'laroq to'g'riroq deyotganim? O'zingizlardan savolga qo'shimcha savol so'rashinglar kerak-da. Naskолько men savolga to'g'ri javob bera olmayman. Qaranglar. Odamlar
nimaga why people are living in cities deyotgani yo'q. Mana bu noto'g'ri savol bo'ladi. Why people are living in cities? Shaharda. Sizlar hozir ko'p yillar adashtirganinglar odamlar nimaga shaharda yashayapti? This one is a correct question. This one is a wrong question. Ko'p yillar city so'ziga ahamiyat berdinglar-da, odamlar nimaga shaharda yashayapti degan savolga javob berishga harakat qildinglar. Ya'ni odamlar shaharda yashayotganining sababi ish qidirish yoki o'qishga, yoki opportunitylar ko'proq, yoki health va education yaxshiroq, service yaxshiroq. Mana bu savollar why people are living in cities degan savolga bu to'g'ri javob bo'ladi. Lekin nimaga odamlar nima shahardagi odamlarning o'zi ham masalan Toshkentning o'zidagi odamlar ham o'zi ham masalan alohida yashayapti. Ularga birga yashasa ham, alohida yashasa ham o'sha opportunitylar bor-ku. Bu sizlar demak savolga to'g'ri yondashmadinglar va savolga to'g'ri javobni qidirmadinglar. Sizlar boshqa yo'lga ketib qoldinglar. Bu degani sizlarni IELTS Writing yilidagi skor pastga qarab tushib ketadi. O'shaning uchun sizlar savolga to'g'ri yondashish uchun sizlar savolni o'zingizlarga birinchi yengillashtirishinglar kerak. Yana bir marta aytaman. In many cities people are living alone. Why is this the case? Demak savolni to'g'rilashingiz uchun why are people living alone in many cities? Or why are people living alone in many cities? Dash o'qitishsa ham bo'ladi. Mana sizlarga to'g'ri savol. Why people are living in cities? Mas. Why people are living alone? Mana shu savolga sizlar javob berishingiz kerak. Are independent. They want independence. Could it be the reason? Of course. Yes, this is the reason. Privacy. Could it be the reason? Yes, of course. This is also another reason. Stay away from family. Could it be a reason? Definitely. Freedom and focus. Could job be a reason for living alone? No. Odam ishlash uchun bitta o'zi yashash kerak emas. Oilasi bo'lsa ham, oilasi bilan, ota-onasi bilan yashayversa bo'ladi. U ishga aloqador joyi yo'q. Boya nimaga men mana shu narsaga urg'u berdim? Bir ikkitalarda javob berganinglarda nimaga ish nima aloqasi bor degani shunga. Study o'qiyotgan bo'lsa, oilasi bilan yashashi nima aloqasi? Prinsipga katta aloqasi yo'q. Opportunities farqi yo'q. Health, education and service. Ya'ni sizlardan yana bitta iltimos qiladigan joyim, sizlar savollarga juda ham e'tiborlik bilan ahamiyat berib, savollarni mantiqini yaxshilab tushunishga harakat qilinglar. Buning uchun yetarli vaqt ajrating. Yetarli vaqt ajrating deganim 10-15 minut, 20 minut emas, shu 2-3 minut yaxshilab o'ylab, fikrlab, nima savol mendan talab qilyapti. Shu savolga 3-4 ta variantlarni yozib chiqasizlar. Mana hozirga o'xshab, masalan, brainstorming qilasizlar deyotganim yo'q. Sizlar 3-4 ta variantlarni eng oson kelayotgan variantlarni yozib chiqasizlar. Undan keyin o'zingizga essay yozishni boshlaysizlar. Mana men bitta sizlarga qanaqa qilib o'sha ideyani eng yaxshi sizlarga tanlab olish uchun men variantlar beraman. Why are more people living alone in cities? People living alone in cities of the same breath. Does my idea answer to the question? Demak, sizlar o'zingizlardan birinchi boyaga aytganimdagi checklist. How to evaluate your own essay. How to evaluate your own essay. Demak, sizlar o'zingizlardan birinchi savol berasizlar. Does my idea answer to the question? Mening ideyam savolga javob beryaptimi? Birinchi beradigan savolinglar. Okay. Ikkinchi beradigan savollar. Does my idea make sense? Ya'ni men bergan ideyam qanaqadir ma'noga egami? Ma'nosi bormi? Keyingisi. Can I clearly express how my idea answers the question? Demak, tasavvur qilinglar. Does my idea answer to the question? Birinchi savol. Does my idea answer to the question? Group 1, Group 2. Group 2 javob bermaydi. Demak, avtomatik hop cross. Keyingisi Group 1 qoldi. Independent, private, bular qoldi. Hop, keyingisi. Does my idea make sense? All of them make sense. Sense bor, ma'nosi bor. Can I clearly express my idea answer the question? Ya'ni men o'zimni ideyam orqali savolga to'liq, ya'ni clearly, tushunarli qilib tushuntirish bera olamanmi? Tushunarli darajada fikr bera olamanmi? Mana shu narsani mana shu savolga javob berasizlar. Ya'ni masalan va oxirgisi can I support my ideas with an example? Ya'ni men o'zimni fikrimni example, misollar bilan to'liq to'ldirib bera olaman. Deylik,
focus, freedom, stay away from home bular sizlarga kerak emas bo'ldi. Independence bilan privacy qoldi. Mana bu savoldan keyin. Can I clearly express my ideas to the questions? Independence, privacy juda oson javoblar. Ya'ni sizlar, men har doim aytaman, sizlar eng osonini qarab topasizlar, qiyinini emas. Osonini. Orasida privacy bilan independence osonmi? Demak, shu ikkitasini olasizlar, qolganlarini hech o'chirib tashlaysiz. Keyingisida can I support my ideas with example? Masalan, independencega sizlarda misol yo'q. Deylik, sizlarda hech qanaqa fikr, misol buni support qilishga yetarli darajada fikringiz yo'q. Demak, sizlar nima qilasizlar? Xo'p, bunga bu savolga men to'liq javob berishim fikr yo'q. Men bu savolni olib tashlayman deb, undan ko'ra privacy bilan ishlayman va privacyga men ham clearly express qilib bera olaman, ham example bera olaman, ham nima demoqchi bo'lganimni ko'rsatib bera olaman deb turib, sizlar demak privacyni javob qilib olasizlar. Demak, one idea, bitta ideya. Nimaga bitta ideya? Yana bir marta aytaman. This question in many cities more people are living alone. Why is this the case? Birinchi savol, ikkinchisi is it positive or negative development? Ikkita savol. Ya'ni sizlar ikkita savolga ikkita javob bilan javob berasizlar. Bu butun essaylarga yetarli bo'ladi. Ya'ni sizlar bitta masalan privacy ni oldinglar. Why is this the case? Privacy. Is it positive or negative? If you support the positive side, agar sizlar positive side support qiladigan bo'lsanglar, demak you can in one paragraph you're going to write the positive side for this. If you support the negative side, you can write there is a negative side, one negative or a positive. You say this essay will support the positive side of this, and well, keyingisida sizlar paragrafingizda ko'rsatasizlar. Living alone qilishda positive, negative saytlariga qaraganda positive saytlari ko'p. Ulardan bittasi mana bu deb masalan berasizlar. Keyin uni tushuntirib berasizlar. Nimaga shunaqaligini, bu shunaqaligini sababi mana sabablarga ko'ra deysizlar va misol tariqasida mana bu narsani har doim topic sentence example explanation example, topic sentence explanation example, topic sentence explanation example. Har doim paragraflar shunaqa to'ldiriladi. Tak, buni sizlarga har darsda o'rgatib boryapman. Faqatgina o'rgatgandagi bo'lib qolmasligi uchun sizlar yozishingiz kerak. Yozmasdan sizlar hech qanaqa rezultatga chiqa olmaysizlar. Demak, yana bir marta aytaman. How to evaluate your own ideas. How to evaluate your own ideas. Qanaqa qilib sizlar o'zingizlarni fikringlarni, bu essaylarni evaluate qilasizlar, ya'ni baho berasizlar. Uning uchun sizlar mana shu 4 ta savolni eslab qolib, yodlab olib o'zingizdan savolga javob berishingiz kerak. Does my ideas answer to the question? If yes, good. Does my ideas make sense? If yes, good. Can I clearly express how my ideas are answer the question? Good. Can I support my ideas with examples? Yes, good. Demak, mana shu bitta o'sha katta varonkadan bitta kichkina varonkaga kelib turib, o'sha oxirida bitta masalan millionta ideyalardan bittasi qoladi. Endi millionta ideya yozmanglar deganim, sizlar chalg'ib ketib qolasizlar. Har bittasini til analiz qilib, 3 ta 4 ta ideya yozinglar, orasidan bittasini tanlab olasizlar. Bitta dona ideya bilan sirasiz dalsha ketib qolishinglarni maslahat bermayman. Agar umuman boshqa ideya kelmagan holatdagina sizlar o'sha bitta dona ideya bilan ketsanglar bo'ladi. Lekin ideyalar 3 ta 4 ta keladigan bo'lsa, o'sha orasidan bittasini tanlab olishingiz kerak. Masalan, boyagiga o'xshab bizga ideyalar keldi. Independence, privacy, job aytdilar, studying aytdilar, opportunities aytdilar. Ya'ni ko'rasizlar mana bularni savol orqali sortirovka qilib tashladik va eng kerakligini oxirida qoldirdik. Tak, demak, break time'ga sizlarga hozir demak 6 minut vaqtimiz qoldi. 6 minut breakdan oldin men sizlarga aytmoqchi bo'lgan narsam, demak sizlar nima qilishingiz kerak? Yana bir marta aytaman, demak bugun hozir ko'rib chiqqan narsamiz qanaqa qilib ideya generatsiya qilish. Bu narsani yana ikkinchi darsimizning ikkinchi qismida davomida yana tushuntirib beraman, qanaqa qilib generatsiya qilish kerakligini. Demo variantni ko'rib chiqdik. Mana demo savol berdim sizlarga. Checklist mana ko'rdik, checklist qildik va attempt the question, yana savolga qaytamiz. Demak, sizlar hozir break paytida introduction va ikkita body part yozishga harakat qilasizlar va menga jo'natib borasizlar. Sizlarga 10 minut break beraman. Endi bu break, management break sizlar uchun essay yozishingiz kerak. 10-15 minut vaqt beraman. Yozinglar, hammanglardan kutib qolaman. Introduction, ikkita body. Ya'ni introductionga paraphrasing qilasizlar. Men bu masalani muammo deb hisoblayman.
xohlasanglar boshqa masalan independence olinglar, xohlasanglar privacy ni olinglar, farqi yo'q. Xohlasanglar stay away from family ni olinglar, xohlasanglar freedom olinglar, xohlasanglar focus, farqi yo'q. Bittasini olasizlar, sizlar aytasizlar, okay, paraphrasing qildinglar, keyingisi mana bu ideyani men qo'llab-quvvatlayman va bu positive side'ga ega deysizlar, bu introduction. Keyin body'da yozasizlar, okay, demak independence mi privacy mi qaysi birini tanlagan bo'lsangiz, demak mana bu narsani tanlagandim, buning sababi mana bu va mana misoli. Keyingisi men pozitiv tarafdaman, sababi mana bu sabab va mana bu misol deb ko'rsatib berasizlar. Conclusion yozishinglar faqat shart emas, demak introduction ikkita body part. Okay? 15 minut salomdan ko'proq vaqt beraman yozishinglarga. Okay, recording ketdi. Kechiktirganlik keyin ko'raverishadi. Rahmat Eldor. Xo'p, demak darsimizni davom ettiramiz. Chat box ochib qo'yamiz. Okay. Xo'p, qaranglar, birinchi Imronnikidan boshlayman. Sababi mana shu ham yoqdi, ham yoqmadi desa ham bo'ladi. Qaysi joylari analiz qilishga qulay jo'natibdilar. Demak, sizlarga savol berildi. Savol nimaligi esingizda? Demak, savol bu demak in many cities, more people are living alone. Why is this the case? Why are people living alone? And why are people, is it positive or negative development? Why are people living alone? Demak, qaranglar, Imron yozishni boshlabdilar. In many countries, more people are living alone. What is the main reason for this? Birinchidan, bitta narsani aytaman. Siz buni yozganingiz, men o'yladimki, birinchi savolni yana qayta ko'chirib yozgansiz bo'pti deb o'yladim. Men keyin tushunishim bo'yicha bu introductioningiz. IELTS essayda savol berish mumkin emas. Ya'ni siz hozir o'zi savolni, yana prosta savol, ya'ni savolni savol ko'chirib qo'yasiz. Paraphrasing qilasiz. Paraphrasing degani savolni ko'chirish degani emas, savolni boshqacha til bilan pozitiv gapga aylantirish. Ya'ni siz savolni savol qilib ko'chirib qo'ydingiz. Is it good or bad? Yana ham savolni ko'paytirib qo'ydingiz. Savolni savol bilan ko'chirdingiz. Hammalarga taalluqli bu narsa. Savolni demak paraphrasing qilasizlar. U pozitiv gap bo'lishi kerak. First of all, it's very comfortable lifestyle because when you live alone, no one doesn't disturb you. Qarang, ingliz tilida yana bir marta eslatib o'taman. Ingliz tilida bitta gapda ikkita negativ qatnashmaydi. Demak, no one degani o'zi negativ, doesn't disturb you deyilmaydi. No one disturbs you bo'ladi. Tushundingizmi? Demak, no one dan keyin ikkinchi negativ ishlatilishi mumkin emas. Bu xatoni sizga oldin ham aytgandim. Bu xatoni hozir ham aytaman. Yana davom etmasligi kerak. Harakat qiling, bu xatoni qilmaslikka. Sizda mana sizlarni hammalar har xilsizlar. Kimlardir uyalchang, umuman narsa yozishga qo'li bormaydi yoki bahonalar qidirib yuboradi, internet yaxshilamadi, connection qila olmayman, kira olmayman, chiqa olmayman deb bahona qilib yuboradi. Menda otvordi yana. Internet muammo menimcha, xudo xolisa meniki yomon emas. Hamma meni eshityaptimi? Plus minus qo'yinglar. Eshitayotganlar? Okay. Abror, Sulton, Imron, Marjona, Jamshidbek, yaxshi. Demak, muammo mendan emas ekan. Xudoga shukr. Demak, hamma meni eshitayotganlar, yana bir marta aytaman, Imron. Sizlarni hammalarning har xillik tarafinglar, qaysi birlaridir uyalchang, qaysi birlari umuman uyalmaysiz, qaysi birlari bemalolsiz. Ya'ni sizda uyalishdan anaqa yo'q-ku. Asaram yo'q degan-ku, uyalchaligingiz bo'lishi mumkin, lekin uyalmagan odam, xato qilishga qo'rqmagan odam, xatoni har doim qilishga ham qo'rqmaydigan bo'lib qoladi. Siz ozgincha uyalchalik hissingizni yo'qingda, har safar qilgan xatoingiz nimaga men shu xatoni qildim va keyin safar shuni qaytarmaslikka nima qilishim kerak deb analiz qilishingiz kerak. Ya'ni men sizga bitta English gapda ikkita negativ qatnashmaydi deganim, bu degani siz shu narsani eslab qoling. Men sizga masalan kritika qilayotganim, hammalarni bir xil bilan. Mana umuman ishlamaydigan odamlar xatosini ham bilmaydi, uni ustida ishlamaydi. Umuman uyalmaydigan odamlar xatosini biladi-yu, lekin uni yana qaytadan quvishga ham uyalmaydi.
Uchinchi tipdagi odam xato qiladi, orasida ozgincha uyalib ham turadi, hamma narsani me'yori bo'lgandan keyin u rivojlanadi. Ya'ni sizlar mana shu uchinchi tipdagi odam bo'lishga harakat qilinglar. Birinchisi umuman qilmaydigan odamlarni juda yomon ko'raman. Qilib turib xato qiladigan odamlarga o'rtancha, anaqa ham nima deydi, munosabatim xato qilib turib uni to'g'rilaydigan odamlarga munosabatim juda ham high turadi. O'shaning uchun o'zingiz ishlang. First of all, it's very comfortable. It's very comfortable for lifestyle because first of all, do'stlar, men sizlarga har doim aytaman, IELTS da harakat qilinglar. Ikkita uchtalab narsani muhokama qilmaslik. Bu yerda sizda why deb savol beryapti. Siz bitta maqsadni ko'rsating dedim. Agar siz first of all deb boshlayotgan bo'lsangiz, demak siz ikkinchi maqsadini ham ko'rsatmoqchi bo'lganingiz haqida gapni boshlagandek ko'rsatib qo'yasiz. Shuning uchun one of the main reasons is it's comfortable deb bittasini ko'rsatganingizni ko'rsatib ketishingiz kerak. Bu yerda yana bitta gapingizda ham mana ikkita negativ. You can be yourself on your own. Nobody cannot. Nobody negative cannot control. Ya'ni ikkita mana bu yerda yana control you and interfere. Ya'ni sizni maqsadingiz yaxshi. Hamma yozyapti, молодцы, yozinglar, bo'shashtirmanglar, yozganinglar bu juda yaxshi. O'zinglarni ustingizda ishlashinglar kerak. Yozmasanglar rivojlanayotganingizni yoki o'zgarayotganlarni men bilmay qolaman. Обязательно yozib, uni menga qilishingiz kerak. Telegram endi muammo qotdi. Some kind of problem. Mayli. Demak, Telegram ochinyapti, davom ettirib turamiz darslarni. Qolganlarnikini ham o'qib chiqaman. Yana bir marta qaytarib aytaman. Introduction. Savolni olasizlar, paraphrasing qilasizlar, to'liq paraphrasing qilasizlar. Savol, in many cities more people are living alone. Why is this the case? These days boshlasanglar bo'ladi. Nowadays boshlasanglar bo'ladi. Yoki recently boshlasanglar bo'ladi. A lot of people prefer staying or living life in a lonely manner, alone. Paraphrasing class. And this is the case. Mana sabab. And this is what the essay is going to be. Mana sabab va bu positive lardan bu essay positive tarafini ko'rib chiqadi deb turib boshlaysizlar. Yana bir marta aytaman, introductionda sizlar savol bermaysizlar. Aniq bodyda nima yozmoqchi bo'layotganinglarni aniq state qilasizlar. Okay. Mana bu paraphrase qilindi savol. Paraphrase qilish oddiy yo'li o'sha savolni tak muammo bilmayman nimada muammo bo'lyapti. Telegram motorda ochsa yaxshi bo'lardi. Nimada muammo bo'lyapti. Xo'p, chiqsa yo'q. Demak, tushundinglar. Dispatcher zadachidan uchun. Dispatcher zadachada yo'qmi bu? Processda Telegram yo'q, umuman yo'q. Mayli, chiqsa yo'q. Telegram mana bu yerda ochiq bu yoqdan xatodan men xato qilibman. Voyga javob bermay pozitiv negativ o'tib. Mayli. Qalb teranikdan ko'rib chiqishga harakat qilaman. Самое главное, o'sha men aytilgan narsani qildinglar, yaxshi. Hammalar qilmagan bo'lsanglar, qilganlar uchun молодец, sizlar xudo xolasa yaxshi rezultatga erishasizlar. Qilmaganlar o'zingizlarni tilida o'zingizlar ishlamasanglar, maymunlar yig'laydi. Xato qilishdan ehtiyot bo'linglar. Qilmanglar demayman. Qilgan odam xato qiladi, lekin ehtiyotroq bo'lib qilsanglar, xatolar borgan sari kamayib boradi. Okay, demak qaranglar. Idea generation part 1 o'tdik sizlar bilan. Sizlarga hozir yana bir marta tushuntiraman. Sizlar xohlasanglar mana shu yozilgan essaylarni you can write that essay once again. Yana bir marta yozish kerak. Ko'p yilda muammo nimada bo'layotgani
словарный запасili kamlik bo'lyapti. Словарный запасили kamlik qilgandan keyin, конечно, sizlar nima yozishga qiynalasizlar. Yana bir marta maslahatim, hammanglar diqqat bilan eshitinglar. Qanaqa qilib, demak hozir mana idea generation part 2 ga o'tamiz. Mana bu yerda hozir sizlarga diqqat bilan eshitsanglar, maslahatlarimni beraman. Qanaqa qilib birinchidan so'z boyligilarni ko'tarasizlar, qanaqa qilib ideya generatsiya qilasizlar. Ideya generatsiya qilish bu ko'plada muammo va uni qanaqa qilib yengib o'tish yo'llarini mana sizlar bilan bugun harakat qilamiz. Yana ozgincha o'sha yarim soat vaqtimiz qoldi. To'liq tushuntirib berishga harakat qilaman. Baraka toping. Iltimos sizdan. Kuniga birinchi kun mayli bitta, ikkinchi kun ikkita, uchinchi kun uchta, to'rtinchi kun to'rtta va 5 ta 10 taga chiqarib olishingiz kerak. Kuniga 9 ta 10 ta esa yozsanglar, bu bemalol. Yarim soatdan ketganda ham 10 tasiga sizlarda 5 soat vaqt ketadi. Kuninglar в целом bekor o'tyapti. Ya'ni 5 soat 24 soatdan ajratsanglar, hozirgi kunda faqatgina writingga bu вполне возможно. This is realistic. This is not something that that is impossible. You're at home. You will be at home for another 2.5 weeks. 2.5 weeks, more than 10 days. So if in 10 days you write 50 essays, I'm pretty much sure if you know exactly how to write, and if you write 50 essays, you will have no problem with IELTS writing. You will have nothing that is going to be problematic for you in IELTS Writing Task too. So you guys need to concentrate your skills on writing. You have to make sure that you're writing a lot. You're writing a lot than expected. It's not, sometimes some of you are sending 1 or 2 essays per day. That's okay. It's still that you're trying to do something, but you need to do more, because you see, I have given you time. I gave you 10 minutes to write an essay, or 15 minutes, whatever. I don't know exact how much time I gave you. So you did try to do it. You tried to do an essay. You tried to write an essay. You sent an essay to me because I gave you some time. So that's the same thing that should happen with you. You need to give yourself a time, saying, okay, whoever it is, Jamshid, Abbas, say, okay, Abbas, you're talking to yourself and saying, Abbas, I will give myself half an hour or 40 minutes. For the beginning, you can start with 1 hour. You can say, okay, I will give myself to write 1 good essay in 1 hour. Next time, you give yourself 55 minutes. Next time, give 40, and then go to until 30 minutes. If you become a good writer, and if you write in 30 minutes, 1 good essay, introduction, 2 body paragraphs, and 1 conclusion, then you can now say to yourself, okay, now I think I'm ready to write essay. And if I make a good comment on you, saying like, okay, now you have less mistakes, now you have no problems related to writing, then you can calm down yourself and say, okay, I'm a little bit ready. But it doesn't really mean that still you have to stop writing. You guys need to write a lot until IELTS writing, because until your examination, because IELTS writing is comparingly different, and it's comparingly difficult to other skills, because we do not write a lot. We do not write a lot in our life. We do speak a lot, we listen a lot, we read a lot, but we don't write. That's why writing is it's the biggest problem for most of you. I feel like I'm speaking a lot of English, and if you guys feel that it's difficult, you can re-ask me. If you will not be sounding like a monkey. You will not be a monkey in the script. If you don't understand what I'm saying, please ask, and I will definitely explain you in that. I mean, in Uzbek language or in whatever language you want, so that you can understand. So the second part of our lesson is idea generation. Again, we've been talking about how to generate idea. Demak, qanaqa qilib fikrni generate qilish haqida gaplashayotgandik. Shu mavzuni davom ettiramiz. Demak, yana bir marta aytaman, bu yerda mashq savollarga qarab chiqamiz. Demak, what if I know nothing? Demak, birinchi sizlarda beriladigan savol, hammanglarda IELTS writing boshlanganda, what if I know nothing? Agar men bu tema haqida hech narsaga ega bo'lmasam-chi? Demak, bu masalani, bu savolga javob ko'rib chiqamiz. Keyingisi, what is a good idea?
good idea. Demak, buni couchga olib qo'yaylik. Ya'ni nima, qaysi ideya bu yaxshi ideya? Bu savolga javob ko'rib chiqamiz. Prinsipi buni darsimizning birinchi qismida ham ko'rib chiqdik. Ikkinchi qismida yana detalliroq ko'rib chiqamiz. Does brainstorming work? Brainstorming kerak narsami yoki kerakmas narsami? Yes or no? Savoliga javob beramiz. Brainstorming nimaligini bilasizlar. Bilmasanglar, bu brainstorming degani mana sizlar bitta fikr, g'oya tashladinglar va shu g'oyani masalan deylik transportation bo'lsa, transportationga taalluqli bo'lgan hamma kalilaga kelgan ideyalarni yozish, bu brainstorming deyiladi. Masalan, transportationga bog'liq buses, underground vehicle, cars, even airplanes, trains, train stations, people who drive, people who fly the airplane, stewardess, whatever. Everything that you can think of one topic is brainstorming. Tushunarli? I mean, bitta tema haqida siz o'ylashingiz mumkin bo'lgan hamma narsa buni oti brainstorming deyiladi. Demak, sizlar brainstorming qilishingiz kerak emasligini bitta yana ko'rib chiqamiz. Better way of thinking of good ideas. Ya'ni yaxshi fikrlarni o'ylab chiqarish, o'ylab topish yo'lining eng yaxshi better way. Better way degani yaxshiroq yo'li. Tushunarli? Hammaga tushunarlimi? Plus minus qilib turaylik. Qani? Darsdan tushunarli ketyaptimi? Good. Sulton, Eldor, Abror, Imron, Jamshid, Marjon 6 odam o'zi qatnashayotgan. 7 qo'y nechi kishisiz o'zi? Hamma shu yerda, ertasiga hamma yozib oldi javobini. Yaxshi. Rahmat. Tak, davom ettiramiz. Idea generation, fikr, g'oya ishlab chiqarish. Demak, what if I know nothing? Demak, birinchi savolga javob, what if I know nothing degan savolga javob. Agar menda hech qanaqa fikr bu mavzu haqida hech narsa bilmasam-chi. Demak, agar sizlarda shunaqa savol tushsa, demak bu fake question bo'ladi. Fake question degani nima degani? Yana bir marta aytaman. Internetda ham, resurslarda ham juda ko'p blogerlar, o'qituvchilar, o'zidan o'qituvchi yasab olganlar, o'zi juda ham yaxshi bilmaydi-yu, lekin odamlarga jalb qilish uchun, fikrini, e'tiborini jalb qilish uchun, IELTS qiyin narsaligini ko'rsatish uchun qanaqadir savolni o'zligi o'ylab topishadi va ularni veb-saytga, YouTube'ga yoki boshqa joyga qo'yishadi. Ana uni sizlar o'qiganingizdan keyin sizlarda savol paydo bo'ladi. Bu nima? Qanaqa savol bu? Men tushunmayapman. Demak, bu fake question. Demak, bu narsa bu fake question bo'ladi. Fake question shundaylar. Demak, haqiqiy IELTSda tushgan savollar emas. Demak, ikkinchisi misreported question. Misreported question nima degani? Shunaqa vaziyatlar bo'ladi. Kimlardir IELTSga kirib chiqadi. IELTSga kirib chiqqandan keyin odatiy hol kursdoshlari yoki o'sha group mateslari savol berish boshlaydi. Darsi o'qituvchilari. Men masalan o'quvchilarimga savol bermayman odatda, lekin o'qituvchilar ham savol berishadi. What was your task 2 question? Nima edi? Demak, sizda task 2 izda qanaqa savol tushdi? Aniq bilaman, o'zi savolni yaxshi tushunmagan bo'lib chiqadi-yu o'quvchi va uni to'liq eslab qolgan bo'lmaydi. Bu savolni bitta savolni bir 100 xil versiyasini internetda topasizlar. Xuddi shu savolni 100 xil versiyasini. Demak, bu misreported report degan narsani bilasizlar. Demak, report qilish, aytmoq, misreported question. Demak, savol to'g'ri nima deydi, kopiya qilib aytilmagan, ya'ni savol to'g'ri talqin qilinmagan, boshqacharoq qilib aytilgan va u savol albatta sizni qiynab qo'yish ehtimoli bor. Demak, what if I know nothing degan narsaga birinchidan bu misreported question bo'lishi mumkin, ikkinchidan fake question bo'lishi mumkin. Endi vobshe dunyoqarashingiz bo'lmasa, unda yordam berishi mumkin bo'lgan ikkinchi narsam umuman dunyoqarashingiz bo'lmagan, umuman oldin g'oya degan narsani nimaligini bilmagansiz, nima qilishni bilmagansiz yoki bu temaga taalluqli o'qimagansiz, endi qaranglar, unaqa bo'lishi mumkin emas. Demak, IELTS odatda mana men shuncha yildan beri experienceim, o'qitimdan kelib chiqqan holda odatdagi savollar juda ham bir-biriga taalluqli, yaqin, unaqa uzoq va nerealniy temalar haqida so'ramaydi. Odatda shu education haqida so'raydi, odatda environment, atrof-muhit, tabiat,
odatda ekonomika haqida, traveling haqida, ya'ni odatdagi temalari o'zi bir common topiklari bor. Ya'ni common topiklari, ya'ni common topics deyman. Bular odatda qatdan olishadi. Men sizlarga o'tgan safar aytdim, diqqat bilan eshitinglar, quloqinglarni ochib olinglar deb aytgandim. IELTS common topiklari savollar qatdan tuzilardi. BBC yoki o'sha odatda faqat ko'proq BBC dan olinadi yoki o'sha mashhur veb-saytlar, news veb-saytlardan olinadi. Ular bo'lishi mumkin o'sha BBC or CNN or Amerikadagi o'sha The Times. Endi odatda juda ko'p odatdagi anaqa olinadigan joylari demak BBC dan. Mana men o'zimniki telefonimga ham qanaqa qolgan, mana men screenshot hozir tashlayman. Mana shu programmalarni sizlarga maslahat berardim. Bularni skachatib olib, o'sha programma bo'yicha yengilliklarni kuniga masalan bir marta bo'lsa, bir marta, ikki marta bo'lsa, ikki marta, demak keraklicha o'zinglar o'sha kirib turing. Mana men screenshot bo'yicha tashlaganimda ko'rib turibsizlar. BBC News turibdi, BBC Learning English turibdi, BBC English through News turibdi, mana IELTS Prep, British Council. Mana shu programmalarda ishlasanglar, ko'proq o'sha BBCda qanaqadir newslar kelib turadigan bo'lsa, o'sha sizlar ularni o'qib, ochib, o'tda environmental, ya'ni tepasida o'zi bloglari bor. Demak, agar sportga taalluqli bloglar bo'lsa, kuniga masalan bittadan o'qib chiqinglar. Masalan, economics, bitta tema ekonomikaga taalluqli temani o'qinglar. O'ta u qanaqa yozildi, qanaqa vocabularylar ishlatildi. Mana boya sizlarni savolingizga javobim mana bunaqa bo'ladi. Ya'ni sizlarda vocabulary yetishmaydi, mana so'z boyligim kam-ku degan savolga javob mana shu yerda sizlar o'qisanglar, mana deylik ekonomikaga taalluqli bo'lgan temani o'qib chiqsanglar, o'sha so'zlar o'zi qaytaraveradi. Masalan, bir haftada, ikki haftada, uch haftada, to'rt haftada qaytaraveradi. Keyingisi masalan economics bo'lsa, keyingisi environmentga taalluqli bo'lishi mumkin. Keyin masalan texnologiyaga taalluqli bo'lgan punkti bor. Technologiyaga taalluqli bo'lgan bitta news o'qinglar, sportsga taalluqli bo'lgan news o'qinglar, travelingga taalluqli bo'lgan newslar. Ya'ni IELTS common topicslari odatda shu newspaperlardan olinadi va o'sha newspaperlarda ishlatilgan so'zlarni sizlar o'tdan olib turib kelgan essayda ishlatsanglar, bu ancha yaxshi. Ya'ni o'tda даже o'sha yozilgan reportdan o'qisanglar, ular qanaqa qilib bir-biriga bog'layapti, subjektda keyin nima kelyapti, o'sha narsalarni sizlar sizlarga bu odatiy holatga aylanib, sizlarga o'sha ko'nikma darajasigacha chiqib qoladi. Buni qanaqa qilib qilsa bo'ladi? Buni faqatgina ko'p o'qib, ko'p eshitib va ko'p odam o'zini ustida ishlab qilinadi. Ya'ni sizlarga yana bir marta aytaman, BBC ni programmasini kerak bo'lsa skachatib olinglar. Kerak bo'lsa har kuni o'sha 10 ta temaga taalluqli bo'lgan, 10 ta mavzuga taalluqli bo'lgan temalarni o'qib chiqinglar. Ularni yangi so'zlarni kerak bo'lsa o'sha telefoningizdan o'zingizda srazu tarjimasini qilib turib, screenshot qilib turib, saqlanib qilib, har kuni masalan yotishingizdan oldin, turganingizda, ko'chada, endi hozir ko'chaga chiqganingizda, keyinchalik yo'lda yurganingizda, boshqa joyda o'sha screenshot qilingan so'zlarni bitta qaytarib eslab olsanglar, bular sizlarga yordam beradi. Как раз таки sizlar hozir ko'p essay yozyapsizlar. Mana so'z ishlatsam bo'ladi, mana so'z ishlatsam. Kechagina mana so'z o'rgandim, как раз mana shuni yozaman hozir essayimda deb yozsanglar, bu sizlarga bo'la effektivroq va foydaliroq bo'ladi. Demak, fake question va common topics degan narsani, mana shu ikkita narsani sizlar bilishingiz kerak. O'shanda sizlarga what if I have nothing degan savollarga javob bo'ladi. Demak, bu idea generation qilinayotgandagi birinchi masala. Ikkinchisi, what is a good idea? Qaysi ideya good idea bo'lishi mumkin? Idea. Relevant degani bog'liq. Ya'ni savolga javobim bog'liqmi? Relevantmi? Boya ko'rib chiqdik sizlar bilan. Mana bu tepada ko'rganimizda does my ideas answer the question? Relevant emasmi? Does my ideas make sense? Degan o'sha relevant yoki relevant emasligiga javob beradi. Keyingisi demak, can you develop? Can you develop degani o'sha keyingi uchinchi savol. Siz uni keyin o'sha qo'llab-quvvatlab misollar bilan tushuntirib bera olasizmi? Agar uni tushuntirib bera olmasangiz, relevant idea bo'ladi-yu, lekin siz unga misol yoki unga tushuntirish bera olmasangiz, bu ham yaxshi ideya emas.
ideya bo'lishi mumkin, relevant bo'lishi mumkin, u taalluqli bo'lishi mumkin, lekin siz u haqida yana bir marta aytaman, siz har doim esingizda tursin sizlarni. Topic, explanation, example. Explanation tushuntirish, example misol. Topicga explanationim bormi, misolim bormi? Agar shu ikkitasi bor bo'lsa, demak bu yaxshi ideya. Keyin eng tez g'oya kallangizga eng kelgan, eng birinchi kelgan quickly kelgan fikr bu eng yaxshi ideya bo'ladi. Ya'ni sizlarga birinchi kelgan narsa kallangizga bu eng yaxshi ideya. Ya'ni keyinchalik keladigan ideyalar ham yomon bo'ladi demayman, lekin eng yaxshisi birinchi keladi. Sababi siz u haqida uni explanation qila olasizlar, unga example bera olasizlar, u sizlarga oson tushuntirish uchun. Chunki o'sha narsa haqida sizlar oldin ko'p eshitgansizlar, u birinchi sizlarga keladi. Okay? Demak, what is a good idea? It's a relevant question. It's a relevant answer. It's something that you can develop, and this is something that comes to you quickly. Okay, and the next one, does brainstorming work? Brainstorming ishlaydimi? Brainstormingdan foyda bormi? Nima deb o'ylaysizlar? Brainstormingdan foyda bormi, foyda yo'qmi? Javobini yozinglar. Yana bir marta aytaman, brainstorming mana bitta mavzu haqida opshi o'ylashinglar. Hamma narsani tashlashinglar. Men aytganimdek, transportation haqida hamma shu fikrni bitta qog'ozga yozib chiqishinglar. Boats, ships, trains, buses, taxis, cabs, whatever. Hamma transportationga bog'liq bo'lgan narsalarni yozib chiqish bu brainstorming deyiladi. Brainstorming kerakmi, kerak emasmi? Uncha emas. Uncha emas. Yes or no? Savolni aniq aytdim. Do we need brainstorming? Yes or no? No. No, no. No. Good. Yaxshi, men bu narsani 2 martalab aytganman, yana bir marta qaytaraman. Brainstorming bizga kerak emas. Brainstorming sizlarni uzoqqa olib ketib qoladi. Irrelevant idealar olib keladi. Irrelevant degani bog'liq bo'lmagan ideyalar. Relevant bog'liq, irrelevant bog'liq emas. No, endi javobini o'zim ham shu yerda yozib qo'yaman. Sizlar balki yozgan javob bo'lishingiz mumkin edi. Demak, no, why irrelevant ideas? Chunki sizlarda demak irrelevant idea bo'lib qolmasligi uchun demak sizlarda irrelevant idea bo'lib qolmasligi uchun sizlar brainstorm yo'q, ko'p vaqt ketadi. Birinchidan ko'p vaqt ketadi. Vaqtlarni bekor o'tkazasizlar. Keyin o'tda kerak emas ideyalar bo'ladi. Sizlarning savollarga javob beradigan ideyalarni ham yozib ketasizlar. Bu sizlarning vaqtlarni o'g'irlab qo'yadi. Lekin men sizlarga garantiya beraman, millionlab o'qituvchilar, millionlab IELTS instruktorlar hozir YouTube'ga kirib bo'libdi, videoni даже ko'radigan bo'lsanglar ham, birinchi qilishing kerak bo'lgan narsa bu idea generationga bu brainstorming degan deydi. Yo'q, uzr. Biz bu narsani qilmaymiz. Bizani o'qituvchimiz bunaqa o'rgatmagan. Biz IELTSda brainstormingsiz ham bemalol 9 olamiz degan narsani sizlar o'zingizlarga eslab qolishingiz kerak. Keyingisi better ways of thinking of good ideas. Qaranglar, mana bu joyni juda ham e'tibor bilan eshitishingizni yana bir marta xohlardim. Keyin ko'rayotganlar, videoni download qilib ko'rayotganlar uchun yana bir marta aytaman, baraka topkurlar, eshitinglar. Onlaynda eshitayotganlarga ham rahmat, keyin ko'radiganlarga ham rahmat. Faqat mana shu joyni qani yaxshilab eshitinglar. Demak, birinchi metodi bu coffee shop method deyiladi. Coffee shop method nima degani? Coffee shop method degani qaranglar. Tasavvur qilinglar, dars boshlandi. Dars boshlanganda odatda men har doim sizlar bilan har doim emas-ku, vaqtimiz bemalolroq bo'lsa, how are you today? What's the news? Deb общий savollar, takoy savol muhokamaga tashlayman. Biz muhokama qilamiz sizlar bilan, masalan, ayrim o'quvchilarim bilan oxirgi darslarda koronavirus temasini masalan muhokama qilayotganidek, what do you think about this pandemic situation? Will it come to Uzbekistan or will not it come to Uzbekistan? What do you think about Chinese situation? Deb savol javoblar qilardik. Hamma aktivni bunda qatnashib, savolga javob berib, o'zini fikrini bildirib, o'zini nima deydi, dunyo qarashini shu savolga javob berishga harakat qilardi. Lekin buni srazu masalan deylik, xuddi shu holatdagi, xuddi shu savolni oddiy tilda emasdi, qiyinlashtirilgan tilda, o'sha IELTS holatidagi tilda savol bersam, bo'ldi, hamma jim bo'lib qoladi. Ya'ni hamma jim bo'lib qoladi, obo.
bu akademik savol tushdi, endi qanaqa javob beraman? Nimaga? Sababi men sizlar bilan oddiy conversation qilayotganimda sizlar test mode bo'lmaysizlar. Test mode degani shu bilasizlar. Mode o'zbekchasiga holat, da, o'sha test holatga tushib qoladi. Ya'ni sizlar test holatga tushib qolasizlar. Test holatga tushgandan keyin odam o'zi boshqacha fikrlashim kerak. Men o'zbekchada yaxshi gapiraman, inglizda gapira olmayman degan anaqaga nima deydi, panikaga tushishni boshlaydi. Baraka topkurlar. Sizlar o'zbekchada fikrla olasizlar, inglizchada ham fikrla olasizlar. Faqat inglizchadagi fikrlaganinglarni inglizchada gapirib berish bu boshqacha, o'zbekchada gapirib berish boshqacha, to'g'ri. There are two different ways because it's even difficult for me to directly transfer my language from one to another. Ya'ni menga ham darajada qiyin bittasidan ikkinchisiga srazu directly qilish, lekin inglizchada fikrlagan inson bu narsada muammoga uchramaydi. Endi muammo odatda o'sha test mode yoqilib qoladi sizlar srazu. O'qdi bu testda tushadigan savol ekan. Bunga boshqacharoq javob berishim kerak ekan. Hozir agar oddiy javob berib qo'ysam, bu men javobim to'g'ri bo'lmaydi degan fikrga borib qolasizlar. Yo'q, unaqa emas. Yana bir marta aytaman. Coffee shop method degan narsani yo'qasizlar. Coffee shop method degani o'sha kofe ichib o'tirganda og'aynilar bilan liboy mavzuni haqida gaplashsanglar, sizlar oddiy tilda, oddiy fikrlab, o'zingizlarning fikringizni berasizlar. Ya'ni IELTSda sizlar ideani chiqarish uchun, generatsiya qilish uchun bu IELTS test savoli, bunga fikrni doktor naukalarga o'xshab fikrlashim kerak. Nima deydi, dunyoni eng aqlli insoniga o'xshab fikrlashim kerak. Agar hozir jinnicha oddiy ideya berib qo'ysam, men IELTSim katta ball olmaydi deb degan fikrni bermaysizlar. Keep simplicity, yes. Be simple, keep it simple, okay? Be humble, ya'ni humble degani oddiy, sodda bo'ling. Be humble, keep it simple. Mana masalan har doim shu narsani aytaman. Demak, coffee shop method degani sizlar eng oddiy savolga javob o'ylashingiz kerak. Keyingisi family fortune. Watch it on YouTube. Family fortune degani qayerda? Bu nimaga ikkita metod deyapman? Coffee shop method sizga yetishga osondek va odatda baribirga unaqa qila olmaymiz. Biz baribir genialroq o'ylashimiz kerak deydigan o'quvchilar ham bor. Ularga bu coffee shop method ishlatishni million marta tushuntirsam ham kirmaydi. Ya'ni bu sizlarni emas, ko'proq boshqa sizlardan keyingi hodisa bo'ladigan grupamga taalluqliroq savol bo'ladi, javob bo'ladi. Sababi ular o'zini o'zi aqlliroq, ular o'zini o'zi ingliz tilini ko'proq biladigan va aqlliroq fikr berishga tayyorman degan bolalar hisoblaydi. O'zini hozir oddiy fikr berib qo'ysam, men o'sha 5.5,5 oladigan yoki 4.5 oladigan boladan nima farqim bor degan nima deydi, o'zidan shunaqani yoqib olgan bo'ladi va uni o'chirib qo'yish qiyin bo'ladi. Ya'ni bunaqa odamlar uchun menda family fortune method bor. Watch it on YouTube deganman. Family fortune game show bor. YouTube'da keyin ko'rsanglar bo'ladi, xohlasanglar. Bu nima degani? Bitta savol beriladi va buni hammadan so'rab chiqishadi. Butun ko'chada liboy o'tib ketayotgan odamdan so'rab chiqishadi. Endi siz keyin sizga kelib turib, mana biz mana shu savolni qo'ydik va hammadan ko'chada so'rab chiqdik. Nima deb o'ylaysiz? Shu savolga hamma nima deb javob berdi degan savolni berishadi sizga endi. Endi siz shunaqa globalniroq o'ylashga harakat qilsangiz, ya'ni mana shu savolga hamma nima deb javob bergan bo'lardi deb o'ylasanglar, bu ikkinchi metod, bu ham yordam beradi ideya fikr chiqarish uchun. Masalan, davay bitta misolni ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Today more and more tourists are visiting places where conditions are difficult, such as today more and more tourists are visiting places where conditions are difficult, such as Sahara Desert. Ko'rdinglar? Demak, Sahara Desertda demak visiting qilishyapti. What are the advantages and disadvantages for the tourists? Ya'ni turistlar uchun advantage'laridimi, disadvantage'laridimi? Demak, sizlarga zadaniya qilib, mana shuni vaqtimiz qoldi, hozir tugab qoladi.
Hozir buni Word'dagi narsani sizlarga tashlab beraman. Yana bitta videoni yana bir marta yaxshilab boshqatdan ko'rib chiqinglar. Zadaniya qilib ikkita essay beraman. Bunisi va bundan oldingi temadagi essay to'liq, ya'ni introduction, body, conclusion bilan hammasini yozib chiqib jo'natasizlar. Undan tashqari yana essaylarni juda ko'p tashlab qo'yganman. O'shalarni ham xohlasanglar internetdan shu topib essay yozsanglar ham bo'ladi, lekin yana bir marta aytaman, ishonchli saytlar bu BBC, Cambridge, British Council, IDP saytlaridan olingan savollar bo'lsin. Ishonchli resurslardan berilgan savollarga javob beringlar. Har xil resurslardan savollar olmanglar. Iloji boricha men berganlarimni o'zi bilan ishlasanglar, shuni o'zi ham yetarli. Xo'p, demak, savolga fikrlarni birinchi menga disadvantage va advantagelarni simple'larni yozasizlar va unga javob yozasizlar. Savollar? Any questions related? No. No. Okay. Good job. Okay, I will. I guess I need to restart my computer because of Telegram. I will restart my computer and later I will send you the Word format of this. What is it? Thing. I will take a picture. Hozir just rasmga olib, mana savolga advantage disadvantage taalluqli bo'lgan savolni tashlab olaman, sizlar yozib turishinglar uchun. Telegram hozir ochilgandan keyin Word formatini yana bitta tashlab olaman sizlarga. Tak. Savollaringiz bo'lmasa, hammangizga rahmat. Darsda qatnashganingiz uchun bo'shashmanglar, writinglaringizni qilinglar, ko'proq yozinglar. O'zinglarni ustida ishlaylar. See you next lesson.